Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli körmələr. İstiqlal gündəlik xəbərlərimiz görüşünlərini qarşılamız. Mən Abdullah Yalğun. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərləri huzurunuza sunumuz. Qınamızda qıtınlar ekranımızda olsun. Kanada hükümet yan fullarda ündidar işletişini çəklədi. Kanada Federasiya hükümeti hükümet organları yan fullarga Xitayning yumşaq detali ündidar bilan Rusiyaning virus tazlash yumşaq detali Kaspersky'ni qachilashni çekledi. Kanada Xalqaro radiosining xabar qilishicha Kanada hükümeti devlet xazina hay'atining raisi Anita Anand 30 oktyabrdan boshlab hükümet organları ta'minlagan barliq yan fullarga Xitayning yumşaq detali ündidar va Rusiyaning virusga qarshi yumşaq detali Kaspersky'ni qachilashni cheklaydiganligini e'lon qilgan. Uqtirishda 10-ning 30 kundan boshlab hukumat yan fullaridagi ündidar va Kaspersky applari o'chirib etiladi. Bu applarni ishlatuvchilar keyin mazkur applarni qayta tushirishga bo'lmaydi. Bu tadbir Kanada hukumat to'ri va salliq ma'lumotlarini qo'g'dash va chat aldagi sheriklar bilan moslashish uchun yo'lga qo'yildi deyilgan. Kanada Telegraf bexatarlik tarmog'ining qarashicha Undidar va Kaspersky app detalining sanliq ma'lumot to'plash usullari ularning abonentlarining yanfundagi nurg'un uchurlarni ziyorat qilishiga yo'l qo'ydi ekan. Shuning shaxsiy maxfiyatlik uchur va tor bexatarligiga zo'r tahdid etib keladi ekan. Ammo shaxsiy yanfullar bu cheklimaga uchurmaydigan bo'lib, uqtirishda yana yanfuningizda Undidar va Kaspersky'ni ishlatish ishlatmaslik sizning shaxsiy tanlashingiz. Kanada Telegraf bexatarlik markazining ijtimoiy taratqu bexatarlik qo'llanmasi sizning foydalanishingizga arziydi deyilgan. Kanada hukumatı bu yil 2 ayda hukumat xizmatchilarining xizmat yanfunida Xitoy app detali TikTokni ishlatishni cheklagan edi. Xitoyning Xi Jinping Biden uchrashishiga shart qo'yganligi ilgari surildi. Xalqaro taratqularning Xitoy axborot organlari va tashqi ishlar ministrligining bayonlari orqali ilgari surishcha Xitoy rejimi Amerika prezidenti Jo Baydenning Tayvanni qo'llashdan voz kechishini, Xitoyga qaratilgan texnika importiga bo'lgan cheklamini bekor qilishini kelarki oydagi Bayden bilan Xi Jinping uchrashishining shart qilgan. Breitbart to'rining 30 oktyabr xabar qilishicha Biden oldingi juma Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi bilan ko'rishib, ikki taraf munosabatidagi raqobatni mas'uliyatchanlik bilan kontrol qilishga ehtiyojlik ekanligini, yer shari xarakterlik xarislarni birlikda hal qilish kerakligini muzokara qilgan. Xabarlarda ko'rsatilishicha Biden bu fursatdan foydalanib Xi Jinpingga 11 ayda San Fransiskoda o'tkazilmoqchi bo'lgan Osiyo Tinch okean iqtisodiy hamkorlik boshliqlari yig'iniga qatnashishga taklif qilgan. Xitoy tashqi ishlar ministrligi dushanba kuni muxbirlarga Wang Yi bilan Baydenning kelar oyda o'tkazilmoqchi bo'lgan San Fransiskodagi uchrashuv haqida muzokara qilganligini, ammo Xi Jinpingning uchrashishga berishiga aniq bir narsa degili bo'lmaydiganligini bildirgan. Bildirilishicha Wang Yi Washington safarini oxirlashtirgandan keyin kelar oy Xitoy bilan Amerika rahbarlari o'rtasidagi boshliqlar yig'ini haqida to'xtalib, Xi Jinping boshliqlar yig'iniga boradigan yo'l tikanlar bilan to'lib ketdi degan. Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Wang Wenbin dushanba bu haqda qilgan so'zida ikki tarafning uchrashishi uchun o'rtoq tunish yo'linishiga qarab harakat qilishi to'salg'ularni yengishi kerak degan. Hamas 43 Isroiliya askarini asirga olib 67 askarini o'ldirgan. Hamasning harbiy qismi bo'lgan Al-Qassam brigadasi 31 oktyabr G'azzaning shimolidagi bir qancha rayonda Isroiliya armiyasi bilan jiddiy jang qilib, ajallik zarba bergan bo'lib, 43 Isroiliya askarini asirga olib, 67 askarini o'ldirganligi ilgari surildi. Al-Qassam brigadasi seyshanba kuni o'zining axborot usullari orqali bayonot e'lon qilgan bo'lib, G'azzaning sharq-shimolidagi Bayt Hanunga quruqlikdan hujum qilgan Isroiliya askarlarining quruqlikdan hujum qilishiga yo'l ochadigan to'p ittirish mashinasi va askarlarga ajallik zarba berganligini bildirgan. Hamas axborot vositalari bu haqda qisqa sin tarqatgan bo'lib, sinda o'ldirilgan Isroiliya askarlari ko'rsatilgan. Aytilishicha Bayt Hanunga hujum qilgan 43 Isroiliya askari asirga olingan bo'lib, ularning ichidagi 26 asir dengiz armiyasi quruqlikda jang qilguvchi askar, 17 asir bo'lsa Isroiliya quruqlik armiya askari ekan. Undan boshqa Isroiliyaning dengiz armiyasi quruqlikda jang qilguvchi askarlaridan 67 nafari o'ldirilgan. Ammo Isroiliya armiyasi G'azzadagi to'qunish jarayonida 11 askarining o'lganligini e'tirof qilgan. Al-Qassam brigadasi bayonotida yana 80
күні түштен кен Марс һәрби районыдан башка Кибут, Нерим қатарлык орынларга миномет белән һуҗум кылганлыгыны ашкарлыган. Әл-Джазира торының хәбәрендә белдерилишчә, Исраилия армиясе 31 октябрь Газаның шималыдагы Джибалия мусафирлар лагерыга һәр бире 1 тонна ягырлыгыдагы 6 бомба ташлыган булып, нургын кичик бала ва аялларны үз ичиге алган 400 кишене өлтүргән. Мәлум булышча, Исраилияның 7 октябрьдән башлап Газаға кылган һуҗумы нәтиҗәсендә хәзерге кадәр 8525 кеше hayatından ayrılgan bolup, bunun içinde 3542 kişilik bala, 2187 ayal bar ekan. Ondan başka yana 21543 kişi yaralangan. Sehiye ministerliğinin aşkarlaşça yokap ketkenlerinin sani 2000'e yetken bolup, bunun içinde 1100 bala İsrailiya bombası veyran kılgan harabilik astıda kalgan. Bolivya, İsrailiya bilen diplomatik münasibetini üzgerlikini cekarladı. İsrailiya Gazze'ye qaratqan dəhşətlik hücumunu başlagandan buyan tunji bolup Boliviya İsrailiya bilen bolgan diplomatik münasibetini üzgenligini jakarlagan dövlət boldi. Kolombiya bilen Chili bolsa İsrailiyadaki baş elçilerini qaytırıp ketdi. Fransiya xalqara radiosining xabarida bildirilishicha Boliviya hukumatı 31 oktyabr İsrailiya bilen diplomatik münasibetini üzgenligini jakarlagan hamda İsrailiya armiyasining Gazze rayonuna qilgan hujumini insoniyatga qarshi jinoyat deb ayiblagan. Shundoqla Boliviya vaqtliq tashqi ishlar ministri Maria Nela Pirada Boliviyaning Gazzega insonparvarlik yordami bilan ta'minlaydiganligini e'lon qilgan. U muxbirlarning savoliga javob berganda, "Biz Gazze rayonidagi hujumlarning to'xtatilishini talab qilamiz" degan. Xitoy atalmış Xinjiang erkin savdo sinoq rayoni umumiy loyihasini besib tarqatdi. Xitoy rejimi atalmış Xinjiang erkin savdo sinoq rayoni umumiy loyihasini besib tarqatish orqali Sharq Turkistonda izchil ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini xalqaro jamiyatdan yashirishga urindi. Atalmış loyihada erkin savdo sinoq rayonini qurishning Xitoy kompartiyasi chiqargan muhim tadbir va yangi davrda islohot ijro etishni olg'a siljitishdagi muhim strategik tadbir ekanligi da'vo qilingan. Atalmış lahiyada yana erkin savdo sinoq rayoni qurilishi jarayonida umumiy davlat xavfsizligi qarshini mustahkam turg'izish, tövenchak tafakkuri va xavf-xatar ingini kuchaytirib, xavf-xatarning oldini olish tizginlash sistemasi qurilishini kuchaytirish, davlat xavfsizligi va ijtimoiy xavfsizlikni qo'g'dash, Sharq Turkistondagi ishlab chiqarish qurilish divizyasi asosiy gavdalik mas'uliyatini haqiqiy ado qilish, yerlik nizom chiqarishni kuchaytirish, yondash siyosatlarni mukammallashtirish degandek iboralar o'rin olgan. Xitoy rejimi raisi Xi Jinping 2013 yili atalmış bir balvoq bir yo'l savdo planini o'rtirg'a qo'ygandan boshlab Sharq Turkiston xalqiga qaratgan irqiy qirg'inchilik harakatini yuqori pallaga ko'targan bo'lib, har xil to'xmatlar bilan millionlagan xalqni lager va turmalarga solab qirg'in qildi va bu jinoyatlarni xalqaro jamoatdan yashirish uchun barliq tirishchanligini ko'rsatmoqda. Kuzatkichilar Xitoy rejimining shuncha qatliam va bostirishdan keyin mazkur loyihada yanada xavf-xatar ingini kuchaytirib xavf-xatarning oldini olish tizginlash sistemasi qurilishini haqiqiy kuchaytirish kerak deb bildirilishining o'zila Xitoyning bundan keyinmi Sharq Turkistondagi bostirishni har xil bahonalar bilan davomlashtiradiganligining aniq uchuri ekanligini bildirishmoqda. Yevropa ittifoqi g'arbi qirg'oqdagi yahudi terrorligi to'g'risida ogohlantirish e'lon qildi. Yevropa İttifaqı G'arbi Qirg'oqda Yahudi oshqun ko'chmanlarining terrorligi to'g'risida ogohlantirish e'lon qildi. Yevropa İttifaqı tashqi munosabat va bexatarlik siyosati oliy vakili Josep Borrellning ishxonasi tomonidan e'lon qilingan bayonotda G'arbi Qirg'oqdagi Yahudi ko'chmanlarining terrorligining avj olishi tufaylidan nurg'un Falastin fuqarolari hayotidan ayrildi va nurg'un falastinliklar uy makonlaridan qochishga majbur bo'ldi, deyildi. Bayonotda bu ahvol kontroldan chiqib ketishi mumkin va yerlik aholilar uchun tasavvur qilg'usiz azob-uqubatlarni keltirib chiqarishi mumkin. Tezlikda muhim tadbirlarni yo'lga qo'yish kerak, deyildi. Bayonotda Isroilning g'arbi qirg'oqdagi fuqarolarni oshqun yahudi ko'chmanlarining zo'ravonligidan qo'rqdash, jinoyatchilarni javobgarlikka tortish va Isroiliya armiyasining buni to'sish majburiyatining borligi ta'kidlandi va buning qonuniy majburiyat ekanligi eskartildi. Bayonotda yana bu ahvol G'azzadagi burundilli mavjud bo'lgan ichinishlik vaziyatni texmo tragediyalik holga keltirmoqda va xatarlik holatda to'qunishning keskinlashish xavfini oshirmoqda. Har qanday badal to'lashdan qat'iy nazar bu ishlardan saqlanish lozim, deyildi.
İşğaliyet astıdaki Gərbi Qırğaqda 7-ci oktyabrdan buyan İsrailiya qısımları və Yahudi aşqın köçmənlərinin hücumunda öldürülgən Paləstinliklərin sayı 126-ya yetkən. İsrailiya qısımlarının qoğudışı astıda işğaliyet rayonuna ultraqlaşqan Yahudilər 7-ci oktyabrdan buyan Gərbi Qırğaq və Quddusda Paləstinliklərə həm də onların mal-mülklərə bir qancı yüz qetim hücum qılğan idi. Amerika hazır uruş toxtutuş Hamasqa paydalıq boludu, dedi. Amerika hükümeti İsrailiyanın şiddetlik bombardımanları astıdaki Gazze rayonunda uruş toxtutuş elan qılış çağırıqlarına inkas qaytırıp, biz hazır uruş toxtutuş Hamasqa paydalıq boludu, dep qaraymız, dedi. Aksaray Devlet Bihatarlık Kengişinin stratejilik alaqı maslaştırıcısı John Kirby muhbirlerinin suallarına cevap verdi. O, Gazze'deki puhralarını nazarda tutup, insani uruş toxtuşunun zürürlükü doğrusudaki karışları hakkında toxtulup, biz hazır elan kılındığan uruş toxtuşunun doğru cevap buluduğallıqı işenmeyimiz. Biz hazır uruş toxtuş Hamas'ı paydalıq buludu, dep karaymız, dedi. Kirby, devletinin uruş toxtuşunun ornığa Gazze'deki zoravallıqtın keçişini oylaşıp atkan puhralarını tarqaqlaştırış ve insanperverlik yardımlarının rayonga yetküzülüşüge kolaylıq yartıp beridigan vaqtlıq insani toxtap duruşlarına kızgın karaydıqallıqını bildirdi. Künsiri keskilleşip atkan uruşta her iki tarafdan mınlıgan adam talapetke uçurdu. Hürmetli görmelerimiz, şuna kılı bugünkü haberlerimiz müşerde ahırlaştı. Etki programımız görüşükçe, aman bu gayetler. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.